payshanba huquqbuzarliklar profilaktikasi kuni. Shu munosabat bilan Yangi hayot tumani ichki ishlar organlari faoliyatini muvofiqlashtirish boshqarmasi boshchiligida hudud bo'ylab keng ko'lamli profilaktik tadbir tashkil etildi. Dastlabki manzil shirinliklar ishlab chiqaruvchi korxona bo'ldi. Unda ichki ishlar organlari xodimlari bu yerda faoliyat olib borayotgan ishchi xodimlar bilan suhbat olib borishdi. Asosiy masalalar esa ko'zga ko'rinmas tahdid, bugungi kunning dolzarb muammosi, kiber jinoyatlardan ogohlikka chaqirish va yon atrofda sodir bo'layotgan huquqbuzarlik va jinoyatlarning tahlili bo'ldi. Barcha tinglovchilarga mazkur jinoyatlar qurboni bo'lishning oldini olish bo'yicha tegishli tushuntirishlar berildi. So'nggi kunlarda velosiped va bolalar aravachasi o'g'irligi bilan bog'liq holatlar soni ortgan. Bu esa o'z vaqtida barcha hududlarda profilaktik tushuntirish ishlarini olib borishni talab etadi. Shu maqsadda Yangi hayot tumanida joylashgan ko'p qavatli uylar oldida velosiped va boshqa buyumlarni qarovsiz qoldirish holatlari o'rganildi. Uy egalari bilan joyida profilaktik suhbat olib borildi. Qimmatli buyumlarni qarovsiz qoldirmaslik yuzasidan tushuntirish berildi. Hudud profilaktika inspektori uy e'lon taxtasiga jinoyatlardan ogohlikka chaqiruvchi flyerlarni ulashdi. Keyingi manzilda esa Yangi hayot tumanida istiqomat qiluvchi opa-singillarimiz ishtirokida uchrashuv tashkil etildi. Unda oilaviy zo'ravonliklarga qarshi kurashish, qiyin vaziyatda qolgan ayollarni ma'naviy, moddiy qo'llab-quvvatlash choralari muhokama qilindi. Turmushdagi ziddiyatlar va nizolar girdobida qolganlarga esa darhol himoya orderi berilishi va har bir oilani sog'lom muhitga olib chiqish zarurligi ta'kidlandi. Ichki ishlar bosh boshqarmasi tomonidan men kuchli ayolman loyihasida ishtirok etganman. Bu loyihaga ishtirok etishimdan oldin oilam notinchligi sababli, kelishmovchiliklar ko'p bo'lganligi sababli inspektorimiz Lola opa himoya orderi berganlaridan keyin men kuchli ayolman loyihasiga qatnashdim. Bu loyihada menga juda ham ko'p yordam, ko'maklar berildi. Psixologlar bilan birga ishlashda, anolarda hammasiga qatnashib, boshdan oxirigacha qatnashib, o'zimga keraklicha kuch oldim. Hozirgi kunda o'zimga kelib, oilamni tinchligini, kelishmovchiliklarni bartaraf etib, hammasi yaxshi. Bu loyihaga men rahmat aytaman hammaga. Ichki ishlar organlari hisobida turuvchi shaxslar bilan o'tkazilgan ochiq muloqotda ularning muammo va takliflariga quloq tutildi. Bugungi kunda axloq tuzatish ishlariga jalb qilingan shaxslarning jamiyatda yurish-turishi, o'zini tutishi va qilmishidan chin dildan pushaymonligi o'rganilgani holda ularni muddatidan oldin jazodan ozod etish choralari ko'rildi. Men Yangi hayot tumanida probatsiyada hisobda turaman. Hozirgi vaqtda 1 yilni o'tadim. 1 yilim qolgan. Shu masalada bo'yicha sayyor qabulga keldim, uchrashuv olib borildi. Men 1 yil qolgan axloq tuzatish ishimni muddatdan oldin ozod qilishni so'radim. 1 hafta ichida o'sha murojaatim bo'yicha yechim qilib berishini aytishdi. Shundan keyin Yangi hayot tumanida sodir etilgan firibgarlik bilan bog'liq jinoyat muhokamasi bo'lib o'tdi. Firibgarlik jinoyatini sodir etgan shaxs mas'uliyati cheklangan jamiyatda sotuv bo'limi boshlig'i sifatida faoliyat olib borgan. Uning muhokamadagi so'zlariga ko'ra, oylik daromad ham yaxshi, lekin muqaddam ham ayni jinoyat bilan sudlangan kimsa yana takror shu xatoni sodir etmoqda. Ma'lum bo'lishicha, u jabrlanuvchiga tanishlari orqali ishini hal qilib berish evasiga 27 ming AQSh dollari miqdordagi pulni firibgarlik yo'li bilan qo'lga kiritgan. Aldaganini kech anglagan jabrlanuvchi esa holat yuzasidan Yangi hayot tumani ichki ishlar organlari faoliyatini muvofiqlashtirish boshqarmasiga ariza bilan murojaat qiladi va natijada hozirda unga nisbatan O'zbekiston Respublikasi Jinoyat kodeksining 168-moddasi bilan jinoyat ishi qo'zg'atilgan. Bo'lib o'tgan uchrashuvda shu va shunga o'xshash huquqbuzarlik va jinoyatlarning barvaqt oldini olish ichki ishlar organlari xodimlari zimmasida asosiy vazifa ekanligi va fuqarolar ham o'z vaqtida yon atrofda sodir bo'layotgan hodisalarga befarq bo'lmasliklari lozimligi tushuntirildi.